Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Shitob deding, o'zbek kino klassikasidagi bir ajoyib filmdagi bitta epizod esimga tushib ketdi. U ham bo'lsa, Chinor ostidagi duel filmida film qahramoni Nortoy otasini cho'loq deb haqorat qilgan raisni duelga chaqiradi. Buni qishloqdagi oqsoqollarga juda ko'pchilikka ma'lum qiladi. Haqiqatan ham o'sha chinor ostiga taklif qilinadi, o'sha rais odamlar keladi. Butun hamma endi qanaqa duel bo'larkin, kim yutarkin deb hamma tomosha qilib o'tirgan paytda rais ham keladi. "E, qani nima hunaring bor, hunaringni ko'rsatchi, sanmi mana duelga chaqirgan?" degan paytda birgina itlarning ovozi chiqib, hamma yoqdan itlar akillab, itlar kelib raisni quvlab ketadi. Hamma kuladi. O'shanda bir ajoyib joyi bor, zo'r gapi bor. O'sha filmdagi oqsoqollarning ichidan bittasi, Soyib Xo'jayev o'ynagan obraz. Boshida kelgan paytda "Nortoy, bo'shashma. Men sen bilan Nortoy" deb qo'yadi. Keyin ham itlar akillagandan keyin "Bore, men seni tarafingni olib yuribman. Qo'y" deb hasalas pir bo'ladi. Men ham xuddi shu ahvolga tushdimda, lekin men bu sharofni maqtab yursam, bu yaxshi bola edi. Shu noto'g'ri ishlar bo'ldi. Sharof aybdormas, sevinchdan bir ayb o'tgandir desam, buni o'zi ko'p ishlarni qilib qo'ygan ekan-ku. Yessiz. Endi shu sevinchi o'zini gapidan kelib chiqiladigan bo'lsa, ayol kishini puliga ham biznes qilmoqchi bo'ladimi odam? Uy qurmoqchi, do'kon qurmoqchi bo'ladimi? O bittasi aktyor Yoqub Ahmedovmi, Qozog'istonga borib ayol kishini nomiga kredit olib, bankrot bo'lib, restoran ochaman deb sharmanda bo'lib, butun hamma videolarni tarqatib, u xotin o'zi umuman ayol kishiga hech narsa qilib olmaydi. Urib, so'kib, tuhmat qilib, yo boshqa, ayol kishini faqat yaxshi ko'rish kerak. Uni puliga uchastka quraman deb topgan pullaringni menga ber deb. Sharof: qo'y, uka. Men ham seni tarafingni olib yuribman. Qo'y. Vabshe bo'lmadi. Juda bir xunuk ish bo'ldi. Bu gaplarni endi eshitish. Agar bu oddiy odamning hayoti bilan bo'lganda ham juda ko'pchilik e'tibor qilmasdi. San'atkor, baribir endi taniqli san'atkor bo'lgandan keyin hamma e'tibor qiladi. Hamma o'shalarga o'xshagisi keladi, o'shalardan o'rnak olgisi keladi. Bu gaplarni eshitib, to'g'risi hayron qoldi. Nahotki Sharof Muqimov Sevinch Mo'minovga ishlagan pullaringni menga bergin yoki onamga bergin. Xullas, bu pullarni qo'shib do'kon qilaylik, chaska qilaylik degan bo'lsa, nahotki. Yana bitta faktga e'tibor qildim. Sharof Muqimov. Qarang, shu qizingizni ko'rgani boribsiz. Mayli. Endi 100 dollar pul berasizmi? Bir yilda bir marta boribsiz. Men Sevinch Mo'minovning gapiga qaraganda. 100 dollar ham sizga pulmi, misol uchun-da? Endi bitta savol. Mayli, endi men ishim yo'q, lekin bitta to'ydan qancha pul topasiz? Bitta to'yga borsangiz necha pulga borasiz? Bir kunda. Yo bo'lmasam bir kunda o'zi nechta to'yga borasiz? Gapni indollosi siz obro'yingiz yoki qizingizni ko'rsatadigan hamkorligingiz 100 dollar bilan o'lchanmaydi, to'g'rimi? Ko'proq bermaysizmi? 500 bermaysizmi? 1000 bermaysizmi? Ha, o'zingiz farzandingiz-ku. Qarang. Hali ham bo'lsa kech emas. Mana qarang. Ma'bir yomon pul topmasangiz kerak. Bering olib. Qizingizga. Bir yilda bir marta emas. Bir oyda bir marta boring, jihomasa.
Bir haftada bir marta boring, har kuni bormaysizmi? Baribir zaruriyatingiz-ku. Yo, vaqtingiz yo'qmi? Shu narsalardan ham tashqari, qo'shiq aytishdan ham tashqari boshqa ish bilan ham shug'ullansangiz kerak. Boshqa pul topadigan manbalaringiz ham bo'lsa kerak. Endi men hayron bo'lganim, vaqtingiz yo'qmi? Boring, ko'ring. Endi baribir sizga qaraganda Sevinchli muxlislari ko'pligi уже bilinib qoldi. Mana qarang. Bu ham bir сразу analizi mana bilinadi. Siz haqingizda hech kim komentariy ham yozmayapti, yaxshilab ham yozmayapti. Bunda o'ylab qarasam, gap bu yoqda ekan. Hali ham bo'lsa kech emas, hali ham bo'lsa kech emas. Mayli. Endi birga yashamagan odam ham birga muloqot qilib tursa bo'ladi, gaplashib tursa bo'ladi. Har holda farzand uchun deyman-da. Hamma baribir o'z fikrida qolgisi keladi, lekin boshqalarning fikrini ham e'tiborga olish kerak. Hurmatli kuzatuvchilar, sizning fikringizni ham e'tiborga olishadi, ayniqsa Sharof Muqimov e'tiborga oladi. Nima deysiz? Tez-tez farzandi bilan, sobiq bo'lsa ham ayoli bilan ko'rishib turgani ma'qulmi? Yo yo'qmi?